Buxoroda g'alla o'rim yig'imi mavsumi qizg'in davom etmoqda. Viloyatda mavjud hosilni qisqa muddatlarda yig'ishtirib olish uchun barcha imkoniyatlar ishga solinmoqda. Muxbirimiz Vobkent tumanidan xabar beradi. Bu yil Buxoro vohasining barcha hududlarida g'alladan mo'l va sifatli hosil olinayotganligini Vobkent tumanidagi ko'plab fermerlarning erishayotgan salmoqli yutuqlardan ham bilsa bo'ladi. Biz tumandagi Shirin mahallasi hududida o'rim yig'im jarayonlari bilan yaqindan tanishdik. Hududda yer bilan tillashayotgan 9 ta fermer shartnomaviy rejasini ortig'i bilan bajargan. Birinchilardan bo'lib Marraga yetib kelgan Sharof Islomov, Quvonchbek Avezov, Xotam Hayitov kabi fidoi fermerlar gektardan 65-70 sentnerdan g'alla hosili yetishtirmoqdalar. Bizning Shirin hududimizda 9 ta fermer faoliyat ko'rsatyapti. Hozirgi kecha kunduzda mana g'alla o'rimi juda avjda. G'allani ayniqsa narxi oshganligi sababli juda fermerlarimizning ruhlari baland. Mana hozir 3 ta fermerimiz g'alla shartnoma rejasini bajardi. Kam deganda yana 50-60 tonadan uylarga bug'doy kiritibdi. Bu kiritiladigan bug'doylar xalqimizni nochor, kam ta'minlangan, temir daftarda bo'lgan a'zolarga tarqatiladi. G'alladan bo'shalgan yerlarni oziq-ovqat mahsulotlari ekish ham jadal davom etyapti. Umuman olib qaraganda tumanda g'alla 2022 mavsumi har tomonlama uyushqoqlik va ko'tarinki ruhda tashkil etilmoqda. Asosiy maqsad xalqimiz rizq nasibasini qisqa fursatlarda nesnobut qilmay saranjomlab olishga qaratilmoqda.